Cobaltdagi bu sirni nima uchun ko'pchilik yashiradi, bilmayman hozirgacha. Ayniqsa Tracker 1 ko'rishinglar mumkin. 2018-yil Tracker 1ni 2022 qilib Comfort Plusga kirgizib berdik. 2013-yil Cobaltni 2024 qilib Comfortga kirgizib, undan tashqari plus 15 prioritet ham olib berdik. Taksoparki bor jigarlarim, o'zimni taksoparkimga borsa, bu ishni qilib bo'lmaydi deyishyapti deydi. Balkim sizlarni xabaringlar yo'qdir, lekin akalar, biz o'zingizni taksoparkingizga ko'tarib beramiz. Alloh guvoh, man максимальный aka, mani parkimga o'tishingiz shart emas deyman. O'zingizni parkingizda ishlayvering. Yil ko'tarish bloklarga keladigan bo'lsak, majburiy holatda o'zimga qo'shmasam bo'lmaydi. Agar siz risk qilishga tayyor bo'lsangiz, taksoparkingizni o'zingizni parkingizga ham ochib beramiz. Biz xizmatdamiz. Xizmat menyusini chiqarib qo'ydik, akalar, qaranglar. Brend наклейка qilamiz, olinadigan, вечный va boshqa brendlar uchun. Comfort, elektro, Comfort Pluslar.